Assalomu alaykum mening qadrli obunachilarim. Bugun 8 avgust kuni sizlarga O'zbekistondagi eng arzon bo'lgan va srochno sotiladigan mashinalarni sizlarga ko'rsatib o'taman. Kanalimiz mehmonlari ekrandagi barcha mashinalarni video davomida to'liq ma'lumotini, egalarining nomerini va narxini batafsil aytib o'taman. Shuning uchun videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rishni sizlarga tavsiya qilaman. Agar kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga hozirroq obuna bo'lib, videolarimizga like bosishni esdan chiqarmang. Ha, aytgancha, agar siz blogger bo'lib, bir oyda 700-800 dollar pul ishlamoqchi bo'lsangiz, biz sizga YouTube'da blogger bo'lishni o'rgatamiz. Videoni boshlashdan oldin men sizlarga o'z hamkorlarimni tavsiya qilaman va videoyimizni boshladik. Sizlarga YouTube'dagi o'sha eng mashhur Juray Vohidjon kanalini tavsiya qilaman. Bu kanalda sizlar bir-biridan qiziq videolar, mashina haqida obzorlarni ko'rishingiz mumkin. Hozirroq silkasini opisaniyada qoldiraman. Silkadan o'tib kanalga obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Assalomu alaykum, hurmatli sof-savdo mijozlari. Sof-savdoda katta skidkalar boshlanganini aytib o'tmoqchiman. Mana bu dori ko'pchiligingiz yaxshi bilasiz, minoxidil sof-savdo chiqarishga 100% garantiya beriladi, 100% sof-savdo chiqadi. Mana bu dorining foydasi bilan bir oyda 7-8 kilo vez yig'sa bo'ladi, semirsa bo'ladi. Ko'pchilik zalga chiqadiganlar ham mana shundan foydalanishadi. Agar Moskva yoki Sankt-Peterburgda bo'lsangiz, ofisimizga kelib, narxlarda katta skidka e'lon qilingan. Hammasiga skidka, hozir aytib o'tayotgan tovarlardan hammasiga skidka. Kamida 500 rubldan skidka. Mana bu dori bo'y o'stiradigan zo'r foyda beryapti. Bir oyda 8 kilo ozdirishga yordam beradi. Oq dog' qiyin kasalliklarga ham davosi bor. Qorinlarni ketkizib, press chiqaradigan. Narxlarda katta skidka e'lon qilingan. Mana bu hayit kunida, bayram kunlarida foydalanib qolish kerak. Demak, akalar, videoyimizni boshladik. Bu mashinamiz Spark avtomashinasi. 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Holati yaxshi. Mashinamiz 2-chi pozitsiya mexanik korobka. Probegi esa 259 000 km yurgan. Xo'p, mashinamiz rangi oq, Toshkent shahridan. Holati yaxshi, suyagi butun, udar yemagan, ammo kraska bo'lgan. Aniq ma'lumotni telefon orqali olishingiz mumkin. Mashinamizga 205 yubka taqilgan, Mers 222 Mers fara qo'yilgan, Captiva 4 oblisovka taqilgan. Mashinamiz bir so'z bilan aytganda navorot qilingan. Mashinamizning motorlari, xadovoylari, balonlari yaxshi, bechiqim, konditsioneri bor, mashinamizni yaxshi muzlatadi deb aytishyapti. Xo'p, mashinamizga shoxlar ham qo'yilgan, holati yaxshi, kira qilinmagan mashina. Narxi esa 3900 dollar so'rashyapti. Balki telefon qilsangiz bundan ham o'tib berishadi. Xo'p, telefon raqamlar mashinamizning egalariniki 93lik kodi bilan 118 11 41 raqamlariga bemalol telefon qilishingiz mumkin. Mening fikrimcha, akalar, bu mashina O'zbekistonda bitta desa ham bo'ladi. Chunki bu mashinamizning narxi 5000 dollar kami bor. Realning krediti yo'q. Xo'p, endi nima uchun deb so'rayotganlar uchun bu mashinamiz Chevrolet Lacetti 2011-yilni Gentra qilingani. Hozirda pul juda ham zarurligi uchun sotilmoqda. Endi mashinamiz 2011-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti 2-chi pozitsiya avtomashinamiz. Xo'p, rangi qaymoq rangda, panorama tom qilingan, holati yaxshi, mexanik korobka benzinda ekan. Mashinamiz probegi 475 000 km Toshkentdan. Holati yaxshi, 4 ta baloni yangi, motorlari bechiqim, kraskasi eti-betida bor, Gentra qilinganini hisobiga, ammo udari yo'q, suyaklari butun. Olmoqchi bo'lgan odam bemalol usta olib kelib, batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Xo'p, mashinamiz bechiqim, qiziqqanlar bo'lsa, narxi 5000 dollar. Egalarining telefon raqamlari 90lik kodi bilan 453 42 54. Pul zarurligi uchun, juda ham zarurligi uchun sotilmoqda. Agar kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, keyingi videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishingiz mumkin. Juda ham ko'p obunachilarimiz Matiz avtomashinasini so'rashgan ekan, sizlar uchun Matizning eng arzonlaridan biri. Devo Matiz standart, ishlab chiqarilgan yili 2006-yil. Mashinamiz mexanik korobka 2-chi pozitsiya, rangi stalnoy rangda, yurgani 170 000 km. Xo'p, mashinamizda 65 talik gazi bor, holati yaxshi. Xo'p, mashinamiz 52 qala tumanidan ekan.
qiziqqanlar bo'lsa mashinamizga, xo'p, qo'shimcha ma'lumotlar, balonlari yangi, motor hadavoy o'rta holatda, chiqimi yo'q. Xudo xohlasa mashinamizni puliga arziydi. Mashinamizning narxi 2300 dollar kami bor. Qiziqqanlar bo'lsa telefon raqamlar 91lik kodi bilan 266 92 16 raqamlariga bemalol telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Biz esa keyingi arzon mashinalarga yo'l olamiz. Akalar, videoyimiz ma'qul bo'layotgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, videolarimni like bosib, do'stlaringizga podelitsiya qilib qo'yishingizni sizdan so'rab qolamiz. Endi esa bu mashinamiz juda ham ko'pchilik kutgan mashina, Nexia 2 avtomashinasi. Ishlab chiqarilgan yili 2009-yil. Holati yaxshi, probegi 350 000 km. Mexanik korobka rangi oq, holati yaxshi, 100 talik temir metani bor. Hop, mashinamiz Sons Tramlor. Faqat naqdga sotiladi, pul zarurligi uchun sotilmoqda. Mashinamizga chexol poli qilingan, yurib turgan, holati yaxshi mashina. Kraskasi bo'lishi kerak, adashmasam, aniq ma'lumot yo'q. Bemalol telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Xo'p, mashinamizning motori yaxshi ekan, hadavoylari o'rtacha, baloni yangi. Narxi esa 3,5 ming dollar. Kelishtirib kamaytirib beriladi. Telefon raqamlar 90lik kodi bilan 297 26 99. Biz esa keyingi mashinamizga yo'l olamiz. Demak, bu mashinamiz Chevrolet Damas 2007-yil. Sizlar uchun O'zbekistondagi eng arzon Damaslardan desa ham bo'laveradi. Bu mashinamiz 2007-yilda ishlab chiqarilgan, 300 ming kilometr yurgan, mexanik korobka holati yaxshi, mashinamiz xo'p. Mashinamiz Xivadan, Xorazm viloyatidan ekan. Mashinamiz sotiladi 2007-yil, hozirda pul juda ham zarurligi uchun 3600 dollarga berib yuboriladi. Mashinamizga qarab minilgan, holati yaxshi, chexol poli qilingan, zadniy moz, korobka, motorlari hammasi yaxshi. Balonlari o'rta holatda, minishga minsa bo'laveradi, narxiga arziydi. Narxi 3600 dollar, qiziqqanlar bo'lsa, telefon raqamlar 99lik kodi bilan 367 37 80 raqamlariga bemalol telefon qilib, batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Lada'ga qiziqadigan akalarimiz uchun va talablarga binoan bugungi Lada Granta avtomashinamiz sizlar uchun. Xo'p, bu mashinamizning holati ideal holatda. Narxi juda ham arzon narxda, juda ham pul zarurligi uchun sotilmoqda. Mashinamiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Qarshidan mashinamiz mexanik korobka, 1.5 motor, 300 ming kilometr yurgan, gazi bor, holati yaxshi. 4 ta baloni yap yangi. Xo'p, mashinamizga chexol poli qilingan, audio sistemalar o'rnatilgan, gidravlika rul, tonirovkalar tortilgan. Mashinamizning hadavoylari, motorlari gap bo'lishi mumkin emas. Qiziqqanlar bo'lsa, mashinamizning narxi, xo'p, mashinamizning narxi 3400 dollar, kelishtirib kamaytirib beriladi. Xo'p, mashinamiz 2013-yil, qiziqqanlar bo'lsa, telefon raqamlar 99lik kodi bilan 426 38 38 raqamlariga bemalol telefon qilib, mashinamizni sotib olishingiz mumkin. Agarda sizga bundan ham arzon mashinalar kerak bo'lsa, sizlarga o'tgan videoyimni ko'rishni tavsiya qilaman. U yerda juda ham bomba narxda mashina narxlari bor. Sizlarga ko'rishni tavsiya qilaman. Demak, bu mashinamiz Spark avtomashinasi. 2010-yilda ishlab chiqarilgan, rangi delfin rangda, ikkinchi pozitsiya 3 qilingan. Holati yaxshi, mashinamiz Andijonda, mexanik korobka 210 ming kilometr yurgan. Kraskasi 30-35% bor, ichiga o'tmagan, gazi bor, motor, korobka, hadavoy chiqimi yo'q, holati a'lo darajada. Mashinamizning narxi, oxirgi narxi 4100 dollar, kami yo'q deyishyapti. Mashinamizning sosiyanesi idealni, realni oladiganlar uchun tushib berishlari mumkin. Egalarining telefon raqamlari 97lik kodi bilan 332 72 26 raqamlarga bemalol telefon qilishingiz mumkin. Bugungi videoyimiz sizga ma'qul keldi degan umiddaman. Agar ma'qul kelgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, like lan bosib, qo'llab-quvvatlashingiz mumkin. Agar sizga bugungi mashina narxlari ma'qul kelgan bo'lsa va keyingi videoda bundan ham arzon bo'lgan mashinalarni ko'rmoqchi bo'lsangiz, unda albatta kanalimizga obuna bo'ling va oldidagi qo'ng'iroqchani bosib qo'ying.
Görüşünce hayır.